yoshgina ayol tuxum sotayotgan kampirdan tuxumning narxini so'radi. Kampir donasi 7 so'mdan deb javob berdi. 50 so'mga 9 ta tuxum berasizmi? Deb sal kam qarzni so'raganday balandroq ovozda dedi. Ayol va qo'shimcha qildi. Bo'lmasam ketaman-da boshqa joydan ham olaveraman deb aytdi. Keksa kampir bir muddat tuxumlarga qaradi. Birdan ayolga qaradi-da, mayli ola qoling. Ertalabdan beri bitta ham sotilganim yo'q. Harna sotilgani deb tuxumlarni xaltaga solib berdi. Ayol go'yo katta g'alaba qilgandek tuxumlarni va sumkalarini ko'tarib, mashinasi turgan joyga qarab yurdi. Yangigina avtomobilga o'tirib dugonasi bilan uchrashishi belgilangan restoranga keldi. Dugonalar ko'ngillari tusagan taomlardan yeb, xohlagancha ichimliklarni ichib, maza qilishdi. Turib ketishayotganda hisob keltirishdi. Haligi ayol hisobga ko'rsatilgandan ortiqcha pul berib, qaytimi kerakmas degandek qo'li bilan ofitsiantga imo qildi. Bu voqea restoran xo'jayiniga arzimagan foyda keltirgan bo'lsa-da, tuxum sotayotgan kampirga katta zarar edi. Nega biz kuchimizni ojizlardan narsa sotib olayotganda ko'rsatamiz? Nima uchun bizning saxiyligimiz muhtoj bo'lmagan odamlarga xayr qilgimiz kelib qoladi? Nega to'y hashamlarda, ma'rakalarda o'ziga to'q odamlarga boshqa joy, boshqacha dasturxon ko'rsatiladi-yu, oddiy xalqning o'rni boshqa bo'ladi? Ushbu savollarga javobingizni kommentariyga yozib qo'ying. Ilgari qayerdadir o'qigandim. Mening otam muhtoj odamlarning sotayotgan narsasini kerak bo'lmasa ham so'ragandan ortiqroq narsa sotib olardi. Men undan buning sababini so'rasam, mana shu haqiqiy olijanoblik deb javob bergandi. Xulosa chiqarish o'zingizdan aziz do'stlar. Sizlar bilan Zamon TV kanali bo'ldi. Bizdan uzoqlashmang, kanalimizga yangi bo'lsangiz a'zo bo'ling va roligimizga like bosishni unutmang.